Ah, no, sí. Oh. Müzellen. Assalomu alaykum qadrdonim. Bugun biz sizlar bilan yozgi mazali kokteyl tayyorlaymiz. Salqingina, mazaligina, chatkigina. Boshladik. Bo'ladi sut, 2 dona banan va 2 dona kivi va marojna, muzqaymoq. Eng yaxshi retseptlar bo'yicha. Mana Alloh yuzimizni yorib qo'ying. Yana qanday retseptlar joylaysiz aytib o'tinglarchi. Bu video syomka Farg'onaning markazida kafe Albakda olinyapti. Qo'yamiz bismillah. Sut qancha muzlay bo'lsa shuncha yaxshi. Ana endi svechi frezerdan marojna qo'yamiz. Do'st bo'lsang yonimda tur. Do'st hamisha birga tur. Har yomonu yaxshi kunda barcha imkonimda tur. Bismillah rohmanir rohim. Aylaninglar chiqani aromatingdan. Botiralı. Do'stim Diago. Fayzulin, Fayzulin, Batir, Deti. Kelya baqa. Istasangiz shakar soling, lekin marojnaning tarkibida shakar borligi uchun, banonning tarkibida shakar borligi uchun biz sonadik. O'zi mashi idealni. Imkoni boricha shakarli narsalarni imkon qadar sakrashina qilish kerak, taomlardan qisqartirish kerak. Kompotda va boshqalarda. Meni anjanli do'stim ke. Ko'pchilik botiram bilan birga o'sha boshda syomka qilgansizlar. Ana endi u do'stingizni uda etqorizmi, yo'q qorizmi deyapti. Yo'q, mana. Biz birgamiz. Oshpazlikka kirishmaga sababchi bo'lgan do'stlarimiz bor. Fayzullo, tullo kumush sohibi. Ha, do'stim Fayzullo ham shetda. Mash kokteyllar uchun. O'zi 200 gram xolos. Bismillah. Men chap qo'lda uzatib oldim, o'tiraman, ha, bo'lmaysan. Ana Fayzullo. Bu Guju Ferrosda. Qalandar Productionda bor. Bismillah. Ana mas, Rahmoni bani chiqani. Gap yo'q. Klass, polizlar ko'rmasin. Do'stim, bu bir narsada bu taomlar bepul berilmaydi sizlarga, tushuninglar. Ham degustatorsizlar, ham nima? Ha? Kartaga tashlab yuborasizlar. 97 57 26 00 42 33 48 00. Bo'ldi gap. Juda mazali. Oh. Muzallam. Oh. Alhamdulillah, rahmat. Qadrdonlarim, albatta takrorlab turishni tavsiya qilamiz. Yozni jaziramasi kunlarida Farg'onaning markazida kafe Albakda mana shunday kokteyllar ham tayyorlab bera olamiz. Omon bo'ling, sog' bo'ling, qadringizni bilinglar, qadrdoni bo'ling. Paka-paka.